Yaxshi ko'rgan aktrisa dunyo qizlarni uzatyaptilar, to'g'rimi? Qaranglar, o'zlari judayam chiroyli. Rahmat. Baho berasizlar. Tayyor bo'ldim. Tola, man tanivyapsizlarmi? O'zim o'zim zo'rg'a tanidim. Qaranglar, naqadar go'zal ish bo'ldi. Manimcha, hamma shunaqa fikrda. Ya'ni hayotimda birinchi marta bittada ko'rib, ichim shunaqa xursand bo'lib ketdi shu ishdan. Sochlar, tirnaklar, qaranglar. Qo'lingizdan ko'rmasin. Shunaqangi yoqdi o'zimga. Iloji bo'lsa, bir oy boshimni ham yuvmasdim, yuzimni ham yuvmasdim. Mana shunda mazza qilib o'zimga o'zim oynaga qarab xursand bo'lib yurardim. Ya ustasi baribir usta. Ishonasizlarmi, kelganimda "Nima qilamiz?" deganda, "Bilmayman", dedilar. "Voy qizim, qanaqa qilib bilmaysiz?" "Bilmayman, o'zi keladi", dedilar. Haqiqatda zo'r ilhom.